8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi prezidentining butun O'zbekistondagi xotin-qizlarimizga tabriklar yo'llandi. Albatta mana shu tadbirda men ham ishtirok etdim. Muhtaram yurtboshimizning farmonlari bilan bir qator sohada faol xizmat qilayotgan, yangi O'zbekistonimizni rivojlanishiga hissa qo'shayotgan, 3-chi renessans poydevorini qurayotgan faol ayollarimiz mukofotlandi. Albatta mana shu mukofotlar olgan ayollar qatorida men ham bor edim. Bundan juda ham faxrdaman. Hali ham hayajonim tark etgan yo'q. Sababi yurtboshimizni qo'llaridan sodiq xizmatlari uchun medalni olish va ko'kragimda uni taqib qo'yilishi meni yana ham kelgusida ishlashimga, xalqimga xizmat qilishimga men juda ham ruhlantirib yubordi. Haqiqatan ham so'nggi yillarda mana shu O'zbekistonimizda, yurtimizda xotin-qizlarimizni, ayollarimizni qo'llab-quvvatlash borasida, ularni o'qitish borasida, oilasida o'z o'rnini topish borasida, nainki ularni manfaatlarini himoya qilish borasida bir qancha qarorlar, farmonlar qabul qilindi. Haqiqatan ham ayol juda nozik xilqat. Bugun davlatni rivojlanishi ayollarga bo'lgan munosabat bilan belgilanmoqda. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan xotin-qizlar ta'limi milliy dasturi qabul qilindi va bu borada bir qancha imtiyozlar yaratib berildi. Aynan aytadigan bo'lsak, mana shu ayollarimizni o'qishlari uchun, qizlarimizni o'qishlari uchun 7 yil muddatda foizsiz kreditlar ajratilyapti. Keyingi yildan boshlab magistraturada o'qigan qizlarimizni kontrakt pullar ham to'lab beriladigan bo'lyapti. Yana tomonini aytmoqchi bo'lsam, ipoteka kreditlarining 40% subsidiyalari ana shu ayollarimizni uy-joy bilan ta'minlashi uchun ajratilyapti. Bu albatta 12 mingdan ziyod ayollarimizni uy bilan ta'minlanishiga juda katta ko'mak beradi. Bizning kelajagimiz mana shu ta'lim olayotgan yoshlarimizga, farzandlarimizga bog'liq. Bugun qizlarimiz o'qisa, u oilada o'z huquqini biladi, o'rnini topadi va farzand tarbiyasiga mas'ulligini yurak-yurakdan his etadigan fikrlarni aytib o'tdilar. Mana shu mukofotlanganlar orasida olimalar ayollarimiz bor, oddiy o'qituvchi ayollarimiz bor, maktab rahbarlari bor yoki bo'lmasa tadbirkorlarimiz bor. Shuning uchun ham aytib o'tmoqchiman, biznesçi ayollar dasturi ham qabul qilindiki, ularga 8 trillion so'm mablag' ajratildi. Bu ham o'sha O'zbekistonimizni, yangi O'zbekistonimizni rivojlanishiga juda katta hissa qo'shadi.